Allah'ın huzuruna hemme ketiyapti. Hemme Allah'ın huzuruna baradı. Mana bu joyda sual cevap mukarrar bo'ladi. Ana shu joyda dinni nima bilan boy berding degan vaqtda mening davrimda shunday dinga qarshi qattiq bo'lgan kurashlar bo'lgan edi. Shuning uchun dinni qo'ldan berdim desa, xuddi shu davrda dinini mustahkam kishilar bor edi-yu deb ana shu odamlarning guvohi ko'rsatilsa, javoblar nima bo'ladi birodarlar? Xuddi shu dinga qarshilik bo'lgan vaqtlarda dinini mustahkam ushlagan oilalar yo'qolmadi hech qachon. Dinini mahkam ushlab har qanday qarshilikka chidab bardosh bergan dindorlar hamma davrdan ajralgani yo'q birodarlar. Tarixda ham ajralgan emas, hozirda ham shunday bor mana. Alloh subhanahu va taolo hammamizni islom dinida barqaror qilsin. Dinimiz yo'lida o'tayotgan qarshiliklarni, azoblarni bizga shirin qilib qo'ysin. Biz ko'p narsaning lazzatlarini bilamiz, ammo din yo'lida barqaror turgandagi qiyinchilikni, odamlar tarafidan yetayotgan fitnada ham barqaror bo'lib turishlik lazzatidan ko'pchiligimiz bebahramiz birodarlar. Dunyoda mana bu Allohning yo'lida mahkam turishlik, har qanday fitnalarga bardosh berib, mana buning lazzati boshqacha birodarlar mening.